Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Bugun biza vlog olamiz, ya'ni talant ijodkorlari bilan dachada dam olamiz. Ani qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Biz yo'lga tushdik. Bugun hammasi mani yonimda aylanadi. Bu yerda kim ovqat qilishi haqida gap ketyapti. Men ham sherik, hamma sherik bo'lmasa. Kimga? Shashlikka, Man shashlik. polni mazza qilaman buni. Bo'ldi, mazza qil shashlik. Bo'p, idish tovon kim bor? Telegramdagi Uch oyoqli radar qo'ygan deydi. Qanaqa? Uch oyoqli. Yo'q. Oshiqlaringiz muncha ko'pdir, Nargiz mani na ayladi. Yuzi qizil olma olma demu dardim olgan Nargiz. Qo'llari mushlat qo'lingga marjon taqma Nargiz. Mashrabu devonangman Nargiz. Azizlar, biz ozgina yurib metanga to'xtadik, mashina metani yo'q ekan. Agar topilsa demadim, top bersangiz dedim. To'g'rimi? Telefoningni olib bo'lganingdan keyin dars bo'lgan payt olib beraman. Topib bersa Zadniy bosma menga. Bo'ldi, muammo nima? Давай, давай. Aytotdilar, qarang. Bir marta, короче, telefonimni yashirib qo'yganlar-da, men aytganman, agar topib bersangiz, 100 olib beraman deganman. Ha. Men o'zim topib olganman yashirgan joylarini. Ha. Keyin aytotdilar, olib berasan deyaptilar. Men bermaganimda topolmasman, man atigi ko'rsatib qo'yib. Voy, xo'p, zato men topganman. Zato topib bermadilar. Sen nima deysan? Aka topib bermading bo'ldi. Guvoh emasman. Bu insonlarni boru ikkalasi ham baxtli bo'lsin. Bu insonlar boru har biri baxtli bo'lishga haqli bo'lib tug'ilgan insonlar. Umuman. To'rtko'lbos kanalida premyera. Mani рабочий tomonim bu tomonim. Nima qilamiz? Ha, effekt qo'yaraman. Yolg'iz o'taman, kutaman, kelmasang dunyodan yolg'iz o'taman. Quruq ketsa bo'lmasa ekan, nimadir olmasak bo'lmaydi. Da. Botir. E? Qani qolish orqadagilar. Tanib qolishdim, nima bo'ldi? Bilmadim. Endi bu yerdan ko'p-ko'p narsa olib chiqib ketish kerak. Keldi. Hop. PlayStation. Biza birinchi kelib qo'ydi, endi ularni kutamiz, ular endi bizaga bozorlik qilib keladi. Bizani bitta kompyuter kam Biza bu yerda kompyuterlarni yoqib kontrol o'ynaymiz. Tilini sepib chiqib ketdi azizlar, tilini sepib chiqib ketdi. Saunani o'rgatishsa bo'lar ekan bitta. God damn, bro. I like this. Xohlasanglar турецкий, xohlasanglar русский, xohlasanglar voy voy nima deyapti bu? Bugun bu bola idish tovoq yuvadi. Idish tovoq yuvishga tayyorlangan. Baliq bo'lamiz bugun. Chu, chu etizamiz. Azizlar, bu yerda video. Azizlar, videoga like bosish va obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Cho'pingiz nima qilasiz? Yutqizganlarga ta'zirini beraman. Bo'yni qara, face face. Yerga, ha, shunaqa. Endi bir balo, bir balo. Endi bir balo, bir balo. Botir sharlasa man Chirib face face ketdi, qilmayman. chirib ketdi Botir Botir aka. sharlasa face face. Короче, shunaqa azizlar, hozir qolganlar ham kelsa birga Kontrol o'ynaymiz. Yey! Konturda zo'ri bormi? Bor. Daga daga. Biz hammadan birinchi yeb qo'yganimiz uchun Azimjoniki ikkalamiz bozorga qaytib bordik, ya'ni ikkinchi guruhni oldiga. Xullas o'rtoqlar, ana biza yo'lga chiqib, endi mana korzinka keldi. Anvar aka, Nima korzinka keldi? Xudo xolasi bozorlikni endi qilamiz. Mana buni qara, qanaqa joydan, kichkina joydan o'tyapman. Mana qara. Zo'rg'a ikkita boshini anaqa qilib, voy. Ana. Ana, ana. Ozg'inman o'zi. Rizolik o'tolmasdi. Rizo bo'lganda mana shu joydan o'tolmasdi o'rtoqlar. Xullas o'rtoqlar, hozir biza dachaga bozorlik qilamiz shunaqa. Anvar akalar, qani? Ikkinchisiga o'tishdi. Biz uchinchisi. Simichkalar qaysi tarafda? Azim aka kelmaymiz dedilar lekin. Yoki bunday do'stlikni yig'ishtiraylik. Siz olishdan, kelishingizdan oldin borib, Faqat suvchamiz biz. Faqat suvchamiz. Faqat keyin, ha? WhatsApp nima gap, nima. Endi kontra o'ynaymiz u hali, ana boshiga har tiqqanimda bittadan ho'playman. Nima gap? Blok topolmadik-da. Marna to'g'ri oldinglarmi? 18 plus, mana 18 yetmagan. Как раз 14 qo'yamiz. Necha non? 14 ta oling. Sig'mayapti. Vazlar hammasi постановка bo'yicha bo'ldi. Bravo. Nega oldingiz? Sizdan olasizda. Bunga mumkin emas. Sizdan Bunga o'zimiz yoqdi. E, bitta Piyoz? yarmi kelib olgan. Bizni dachamiz. Xuddi bizga o'xshagan bo'ldi. Hop, keyin nima bo'ladi? Tashqari turibdi. Yo'q, emas, u boshqa dacha kelgan. O'sha aytgan dachaga bordikmi? Chiroyli ichlari, hammasi joyida. Lekin o'sha dachamiz oldida bir bizga o'xshagan bir juda ko'p odam. Ya bo'ldi, biz Bo'lgunimizcha bolalar urib urib chiqarib tashladi. Zaklad berib, cho'tga qilib qo'yaman. Azizlar, hozir bundoq qilaman, dachada paydo bo'lamiz. 1 2 3. Hop. Azizlar, hech qanaqa paydo bo'lmaydi. Bu montaj to'g'ri. Shuni qo'y. Uji sig'madimi? Varrak o'chiramiz. Narigida Varrak. Soliq o'zga. Shu bolani gapiga kirlaring. Mana shundan keyin nima olganimizni topib bersa, mana shu narsani hammasini beraveramiz. Oh, bitta joyni to'xtatib olishim. Lekin manigida kolonka bor-da. Brat, hazil qil. Qanaqa kolonka bu? Bu sambufer bu. Ana dachanikimi? Yo'q, yo'q, mashina sotib oling. Azim, mana buni salonga sovoraymi? Salomat. Toza, toza, ana suv. Sof salon, hech narsa emas. Ringga o'xshab. Ol, 18 plus deb savor salonda. Eshak arava ketishga tayyor. Tushunyapsizlarmi buni ma'nosini? Buni kim yozib ketdi azizlar? Nima nima nima? D plus A, D kim bo'lsa men tanimayman D-ni. Ye, he. Davronbek plus. Mas'uliyat bo'yinlariga olib. Men mobilograf bo'lsam bo'lar ekan, qarasizlar. Taksi, taksi. Dan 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 dan. Ye, Kung Fu Pandan qo'shig'i. Runi, dada, ket mana. Ketdi azizlar. Endi bo'ldi, bo'ldi dachaga. Endi bu yoqdachi. Uh, ketdik. Endi bu yoqdachi. Orqada narsalar. To'kiladi hozir nimadir. Ana, hozir menga bitta narsa qiziq bo'lyapti. Nima? Botir bilan Shirani nima qo'ygan bo'lsa. Voy. Biz oldin O'zbekiston. Ukraina o'qish ketamiz. Hamid, shu birinchi darvozani ochib keyin ketsa qanday bo'ladi? Bulan chaqirdim-da. Qiroli. Просто tartib qo'yaman. Endi hozir qahramim kichkina yuvadi, короче. Men yuvmayman, просто joylashtirib o'zim ishimni qilib qo'yaman. Keyin kayf qo'yib yuraman. Bu taktik. Biz bitta kontent olmoqchi edik, u kontent o'xshamaydigan bo'ldi. Kontentni sal o'zgartirdik. Nima, nima? Bekinmachi bo'lmas. Ko'zi yumib hammasi man. Bekinmachi bo'lmas. Shuncha odam. Bekinmachi nima? Shu qattiq qattiq bermasdi. Mana. Mana, mana tegi. Yo'q asli o'sha. Bir soat ichida to'rga to'rt kontur o'ynadik va o'yinda 2-1 hisob bilan bizni jamoa, ya'ni meni jamoam yutdi. To'rttasini bitta joyga qo'yib qo'yib otdim bu bir. Nima? Yutqizganlar shunaqa deydi. PlayStation eslaylik. Yeb qo'ydik, yeb qo'ydik. Yaxshi, bu ish qilmaysan. Abror, Короче, bizda yutdik bo'ldi, boshqa gap yo'q. Yutdik bo'ldi, boshqa gap yo'q sizlarga. Bolalar nima gap? Dam olish qalay? Zo'r, zo'r, zo'r. Ha, to'rttasini bitta joyga qo'yib terib otdim. Bolalar yutdikmi? Botir yutdik. Biz bordik, biz bordik. Bolalar biza yutdik bo'ldi. Boshqa ishimiz yo'q. Bular bot уже, bular bot. Kontrda eng bot shular. Yutganlar ovqat yeydi, ya, yutganlar. Kontrda oxirida men qutqarib ketdim. Tasdiqlaysanmi shuni? Tasdiqlaymiz. Oxirida nechiga necha olib ketdim? Aka, ikkita odam qolganda, ikkita odam. Aka, shundan chiqib tiq Abror tiq Azim aka. Oxirida nechiga necha olib ketdim? Nechiga necha olib ketganim? Sen pichog'imni qachon qaytarib berasan? Agar bu video 10 mingta like yig'sa, keyingi videomizda xuddi shu jamoa bilan kontr o'ynaymiz. Balki revansh olishar. Yutqizgan komanda endi ovqatlanishga o'tirish kuch yig'ishga. Kino qilmagan. Qatlingda pichoq Basenga tushib chiqamiz hozir, keyin yana bitta o'ynash bilan tavsiya beraman. Inferno. Infernoda javobmi? U videoga olinadi lekin o'yin. Bemalolmi? Ochinglar, ochinglar bola. Mana bolaga ochib beradi. Ana aka, давай. Давай, bassin. Давай, мужик. Давай. Давай, мужики! Gol qochish kerak. Man yotdim yoshda. Qalaysiz? Hamid. Qanaqa? Hamid tushaylar, ko'tardik, ketdik. Ko'tardik, ketdik. Ha, Hamid telefon. Tam kiyinmaysizlar, tam kiyinmaysizlar. Tushaylar, tushaylar, telefon. U mashq qilib yashaydi. Shiddatli beshovlon bilan. Bildirib qo'ydi. Bildirib qo'ydi. Azizlar, mana qo'ya cho'milib chiqdik. Endi u kadr olindimi bilmadim-u. U joyini ololmadik chunki hamma bir-birini cho'ktirdi. Hozir hammani ko'z qizaryapti. Botir ko'z, Botir bu yoqqa. Qizaribdimi? Мой дикий сад, крылья вороны Siz ukajonim, siz ozgina miyangizni bir o'qiting, bir boshingiz bilan urushib qolganmisiz yo qoningiz kammi siz yana bilmadim ukajonim. O'rtoqlar, biz hozir Anvar aka bilan PlayStation o'ynaymiz. Endi kompyuterga yutqizishdi mayli, endi bu yerda ham PlayStationda ko'ramiz. Qani qara. Real Madrid Barsa, Visca Barsa, Visca Kataloniya ko'ramiz kim yutadi. Men ko'p gapirmayman, bitta gapiraman. Oxirida ko'rasizlar, все. Gol! Men ko'p gapirmayman. Hala Madrid все. Davomini ko'ring. Hop! Suv! Ha, joyiga tepdi. Messi. Ha, yana bitta gol bo'ldimi? Bor ashitda lekin. Lekin Rano olib qochib ketish kerak. Rikoshet bo'ldi. Olib qo'yadilar tepasi. Oxirida ko'rsatamiz. Ey odam, men ikki marta o'zim kirib borib, yorib gol uryapman. Bu bitta penaltidan uryapti. Gol. Visca Barsa, Visca Kataloniya. Gol. 3-2. 3-2. Va PlayStationda ham Anvar aka alamli mag'lubiyatga uchradilar. Tur Mirzo. Tur, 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 tur. Ketadigan payt. Tur. Ketadigan payt bo'lgan. O'rtoqlar, kecha o'lib uxlab qolamiz. Bugun nechida turdik? Birda. Birda turib, Ey, Hamid ishonasanmi yo'qmi? 5 ta ovqat oldik. Men ovqat men o'zim qo'lim bilan qildim. Seryoz. Har bir bitta narsasini. Seryoz. Yuztalik. Ha, ko'cha endi chiqqanman, ha, вообще emas. Qalay tuzuk? Suv. Oh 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 o'rtoqlar, buni qaranglar, mana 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 mana. Eng anaqasi o'tinni ham o'zimiz yoqdik-da. O'tin yozing. Yordamlashib oldik. Cho'milib ko'ring. Одинокий потерял свою дорогу. Anvar aka, tez boring, Shohruxxon o'zgarchi daraja qildilar. Hamid aka, tez boring suvga. Ana ta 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 to'raydigan bor-ku. Yo, naq qilmang, bratan. Taq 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 to'raydigan bor. Tarelka ber. Yo, usta, Oshpaz Hamid Hoing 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 Hoing. Ana o'g'il bolacha salat. Salat u yoqqa qo'yamiz. O'g'il bolacha. Ma'lum. Yeb ko'ring, zo'r. Sivil salat desam Hamid Taxonni qaranglar, mana bu salat to'g'ri. Nima? Rasmini ko'rsatinglardim, ko'rsatmadingiz. Har kuni restoran yesam sivil salat. Kecha kechqurun ham sivil salat yedik. Bugun zo'r chiqqan. Boshqa salat qaysi bo'lsin? Bu Abdusalat. Xullas o'rtoqlar, biz mana ketamiz, kiyimlarimizni yig'yapmiz. Ko'cha sovuq. Qizlar tovuq. Bizga yoqadigan havo o'sha. Qizlar, sizlarga e'lon. Men Toshkentga borguncha ko'chaga chiqmanglar, azoblanasizlar. Sening yorim desam, yoningda yoring bor ekan, ko'ngling o'sha yorga bor ekan, ey nima qilaman ay. Mana azizlar, bizda natija bo'lgan safarimiz qani. Biz yana bir kunga qolmoqchi edik. Ishlar bor Toshkentda. Vaqt yo'q, vaqt. To'g'rimi, Hamid? Mani teshadi, mana shuni qo'y. Bersang ham bo'ladi kattalarga. Yotganda o'tirib keldik-ku. Necha yoshsan o'tirib 21 yoshman, 21. Qani pasport? Endi 17 ga Qani chiqdi pasport? toyim. Qani pasport? Uyda pasport. Joy talash qilyapti bular. Mana pasport. Qani? Mana pasport. Mana shu ketaman aka. Kochilikda ochib ketaman aka. Va obuna tugmasini bosib qo'yinglar, komment yozib qo'yinglar, qo'ng'iroqchalar bilan. Sog' bo'ling. Xayr, sog' Botir bilan bo'linglar. shu yerda xayrlashamiz va sizlar bilan ham xayrlashamiz. Bo'pti, Botir. Botir, yo'qoling. Ronaldo, Messi. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Nima shu Messini? Ronaldo, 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 Ronaldo. Hala Madrid. Hozir urardi, keyin suv qilardi.